Gurlan tumanida Majburiy ijro byurosi, bandlik bo'limi hamda tuman hokimligi hamkorligida aliment to'lovidan qarzdor bo'lgan ishsiz fuqarolar uchun bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Ishsiz fuqarolarni bugungi kunda bandligini ta'minlash maqsadida bo'sh ish o'rinlari yarmarkasini tashkil qildik. Aliment to'lovchi ishsiz fuqarolar hozir mehnat yarmarkamizda o'zlariga ishlarni tanlab oldilar va shu yerda hozir ular bilan anketa so'rovnomalar to'ldirildi va ularni ishga jalb qilindi. Fuqarolarimiz bugungi kunda o'zlarining aliment to'lovchi fuqarolarimiz farzandlarining alimentini to'lashda bundan buyog'iga shu ish faoliyatini olib borsalar muammo bo'lmaydi, oilalarimiz tinch bo'ladi. Bugun yarmarkamizda 100 dan ortiq fuqarolar qatnashdi va shundan 6 nafar fuqaromiz aliment to'lovchi fuqarolarimiz ish bilan ta'minlandi. Shu kungacha ishsiz edim. Mana majburiy ijro ish topib berdi. Rahmat kattagan. Shu ishda ishlab, oila olib, farzandlarimga aliment to'layman. Shuningdek, Majburiy ijro byurosida aliment va oilaviy munosabatlarga oid ijro hujjatlari sayyor tarzda ko'rib chiqildi. O'tkazilgan ijro harakatlari davomida bir qator aliment mablag'lari undirilib, voyaga yetmagan farzandlarning moddiy ta'minoti ta'minlandi. Matag'ub Bozorboy Yo'ldoshboyevdan 180 million so'm pul aliment qarzdorligi undirdik. Shu haqida o'zingiz tushuncha berasizmi? Men shu 180 million so'm pulni oldim. Bundan keyin da'vo janjalim yo'q. Biz yarashtirib kelishdik o'zlarimiz oramizda. Bundan keyin hech qanday bir masalamiz yo'q endi. Bag'alarga yordam berib keltir, yana bu yog'inda yordam beraman deyotir bo'ldi. Bundan tashqari davlat ijrochilari tomonidan olib borilgan tushuntirish va profilaktik suhbatlar natijasida bir oilani yarashtirishga erishildi. Natijada er-xotin o'rtasidagi kelishmovchiliklar bartaraf etilib, farzandlarning to'laqonli oilada voyaga yetishi uchun muhim qadam qo'yildi. Shundan so'ng Gurlan tumani sudida aliment qarzdorligi bilan bog'liq bir qator ma'muriy materiallar ko'rib chiqildi. Tahlillar shuni ko'rsatadiki, aliment qarzdorligidan bo'yin tovlash holatlariga nisbatan qonunchilikda belgilangan choralar qat'iy qo'llanilmoqda. Jumladan bir necha qarzdorlarning 10 millionlab so'mlik aliment qarzdorliklari aniqlanib, ularga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Sud qarori bilan ayrim fuqarolarga 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Ayrim holatlarda esa qarzdorlar sudda o'z qarzlarini to'liq qoplab, yetkazilgan zarar bartaraf etilgani sababli ishlar qonunchilikda belgilangan tartibda tugatildi. Olib borilgan profilaktik suhbatlar natijasida ijobiy natijalar ham kuzatildi. Xususan sudda mana bu ijro ishini ko'rib chiqish davomida er-xotin murosaga kelib, o'zaro yarashuvga erishildi. Natijada oila tiklanib, 3 nafar farzandning ota-ona mehridan mahrum bo'lishining oldi olindi. Yana bir ijro hujjati bo'yicha esa undiruvchi foydasiga 180 million so'm aliment mablag'lari undirib berilishi ta'minlandi. Aliment masalasida asosiy masala faqat qarzdorlarni javobgarlikka tortish emas, balki farzandlarning manfaatlarini himoya qilish, oilalarni saqlab qolish va fuqarolarning mas'uliyatini oshirishdan iborat.